21 milyonga baraka bo'pti. Qora o'kizimizni o'zi. Navbatimiz keldi. Boqma o'kizlar, semiz o'kizlar va kichik o'kizchalarga. Qo'ldan kelgancha chiroyli kontent qilib sizlarga ko'rsatib beramiz. Musofirdan kuzatayotganlar, O'zbekistonda boshqa viloyatlar, tumanlar, qishloqlardan kuzatayotganlar. Bozorga kela olmadingizmi? Umid Rashidov kanali orqali bozorda yurganday qilib sizlarga iloji boricha atmosferani beramiz. Ya'ni mana shu bozor energiyasini beramiz. Bu yerdan sotilgan mollar savdo bo'layotganlar va narx qo'yilayotganlarni ko'rsatib boramiz. Xato kamchiliklar uchun oldindan uzr so'raymiz. 2024-yil 19 oktyabr hafta kuniga shanba. Bugungi bozor holatini ko'rsatamiz. Kichik o'kichalar video davomida chiqadi. Universal drabilkalar kimga kerak bo'lsa, pastdagi raqamlarga aloqa chiqasizlar. Kecha yangi partiyasi keldi. Surxondaryo bo'ylab dastavka qilamiz. To'liq ma'lumot esa pastdagi raqamlar orqali Telegramdan aloqa chiqsangiz bo'ladi. Videomizni boshladik. O'kizlarni narxini ko'ramiz bugun qanaqa bo'ladi. Aka qancha vaqt qo'yilyapti shu o'kiz? Savdosi-chi? 13 milyon lira. Savdo. Savdosi böyle bunu 14 yapma. Hop. 13 milyon süre şey yaptı. Şimdi mi yalan mı? Yaşan siz. Kaleti yok. Angol kamızı. Aha. Kaçak biraz? Kaçak biraz? 14 milyon lira var dedim. Biz bir 20'dan balat böyle. Yoş yok kızlar hali. Ana bu tamam bir chetdan boshlaymiz videomizni xullas. Aka qancha vaqt qo'yilayotgan ekan o'kiz? 13 dan qo'yilar. Savdochi? Savdosi? 10 yarim. 10 million 500 so'rab turishibdi. Biri 20 bo'ylari bor, 10 million 500 ming so'm so'rab turibdi. Bozor menimcha normalda ketyapti. Hozirgi holatida. Endi semizlarni ham birato'la ko'rsatib boramiz. Aka qancha bo'lib savdosi? Savdosi 14 yil. Ay yashang mana. Nariga o'kiz bilan buni osmon yercha farqi bor. Katta o'kizlarimiz ham nariyoqda bor. Bugun ko'p katta chiqmagan bo'lsam o'ziga yarasha o'kizlar chiqadi. Ertalab soatimiz 8. Birinchisini ko'rsatib boramiz. Like'larni bosib, qo'llab-quvvatlab turish esdan chiqmasin. Kommentariyada izoh qoldirasizlar. Like qancha ketdi? 37 millionga ikkalasi bir joyga. Nega lozim? Mana 37 millionga sotilgan o'kizlarni ko'rsatamiz. Bo'ylari narigisi 1.30 dan baland, bunisi 1.35. 1.40 bo'yi bor. 37 millionga ikkalasi baraka bo'pti. Hali manasini ham o'g'ir boqish kerak, bunisini ham boqsa bo'ladi. 11 million 800 ketdi. 11 million 800 ga 1.20 dan 50. Rahmat aka, o'z yaxshimisiz? 11 million 800 ga baraka bo'ldi. Zo'r. Ana narx-navoni sekin-asta tushishini ko'rishingiz mumkin. Olingan mollardan. Osh bo'lsin. 312, 306. Mana katta o'kizimizni ham bitta ko'rsatamiz. Aka qancha savdo bo'libdi? 17.5 million ikkalasi bir joyda. Bittasi savdo bo'lyapti. Aytilishi qancha? 20. Xudolasa xayriga o'tib beriladi. Boqma o'kizlarda sekin asta kichigiga o'tamiz. Oybek, nima gap? Aka zo'rmisiz? Ishlaringiz yaxshimi? Charchagan. Yaxshimisizlar? Zo'rmi? Charchagansizlar? Rahmat. Bizdan tushiring. Muqoni tushib. Qancha bo'lyapti shu? 9.5 ga bermayapman, bu yerda 9 million beraman. Bunisichi mana. Buni 11 million so'rayapti. Mana bu ikkalasi 20. Bugun narx qanaqa? Tashaganmi? 11 million so'rab turishibdi. Aka qancha ketdi? Buni yo'q, endi savdo bo'lyapti. Qancha bo'lyapti? 12 million. 12 million? Sotishimizchi? 12.5 ming oldi. Tish buzganmi? Yo'q. Tish buzmagan, biri 25 bo'ylari bor, yosh boqma o'kiz. Savdosini ko'ramiz endi. Bo'ldi, bosavering. Qayerga olib ketyapsiz o'zi? Olvering, mol center joyiga. Mana bularimiz ham yaxshi o'kiz ekan. Qachonsiz? 14.5 bunisi nima? Bunisi.
Anar dolar 14 yarım milyon sim so'rab turibdi. Biri 20 dan baland bo'ylari, kal paroda o'tgan. Shoxi bor, endi kal paroda o'tib qolgan. Mana bunisini ham hozir so'raymiz. Bunisi qancha savdo bo'layotgan ekan? Kachokcha ekan. Savdosi bo'layotgan joydan ko'rsatamiz. Qancha so'rayapsiz? 16 milyon. Qancha deyapsiz? 31 bo'lsa 10. Xo'p, bu yaxshi. 29.5 so'rashyapti. 31 ikkalasi baho qo'yilyapti. O'zi savdoni hammasi mana shu yerda bo'layaptimi deyman? Mana ikkalasi bir joyda 29 so'rashyapti. Qaysini bunimi? O'zini. Qorani 16. Tishi buzganmi? 2 yoshda. Mana qoramizni o'zini 16 million so'm so'rab turishibdi. Tish buzgan, boqilgan, yana boqish kerak. 21 ga ana shu sotilganini aytingda mazza qiladigan joyiga. 21 millionga baraka bo'pti qora o'kizimizni o'zi. Boqma, hali endi boq. Semirtiradigan joyiga kelib qolgan. Narxi savdosi bo'layotgan bo'lar. Sari bilan mana bu qoramiz ikkalasi bir joyda 39 million savdo bo'lib turibdi. Hozirgi narx navosi. Mana uni bo'yi 1.40 dan baland, yeri ko'kkiz, faqat chuqurda turgani uchun sal kichiroq ko'rinayotgan bo'lishi mumkin. Mana oldi, yorqa aylantirib ko'rsatamiz. Bu o'kizimiz 11 million so'm savdo bo'layotgan ekan. Hozir savdo bo'layotgan joydan ko'rsatyapmiz. Oluvchi, sotuvchi qancha deyapti? Qancha? Oldin kadringizda bor so'rabdi. Xo'p, qancha deyapsiz? 13 deyapti. 13. 11 million savdo bo'lyapti. 11 million hozirgi holatda savdosi bo'lib turibdi. Barakasini bersin. Xudo xolasa. Qiziriqdi, ho'kizlardan boshlaymiz endi. Sekin asta Baxtin akamizni mollarini. Umid Rashidov. Qiziriqdi mollari Arab qishloq. Xo'p, mana shundan boshlaylik. Baxtin aka o'zingiz yaxshimi? Qancha bo'lyapti mana shu o'kizimiz? Xo'p, qancha bo'lsa beramiz? 19 dan qayriga o'tib beramiz. O'kizlar mana bulari, bu yog'i boqma, i buni badani zo'r. Uchalasi bir joyda. Bunisi ham zo'r ekan. Uchalasini 12.5 dan so'rab turishibdi. Xudo xolasa ko'ramiz yana bozorda. Balkim tushishi ham mumkin narx-navolar. Bugun bozor qanday? Tashaganmi? Tashagan ana. Har kimdan so'z, oluvdor kam. Mana jiyanimizda otasi Rossiyada ekan, mana ko'rayotgan bo'lsa, kommentariyada izoh qoldirishi mumkin. Bozorni ichida haqqoniy narx bo'ladi dedi, mana bozorni ichiga ham kirib oldik. Qancha bo'lyapti bu? Ikkalasi 24 so'rayapti. 12 milliondan. Ay, zo'r, zo'r. Tishyorgan-a bular? Qani? Sizlar yaxshimi? Tishyorgan 12 milliondan 24 million so'rayapti deb aytyapti. Bo'ylari 1.25 bor. Uzoqroq ko'rsatadigan bo'lsak mana. Aka, bular qancha bo'lib qoldi? 31 million bo'lyapti. Aha. Mana 13, bu 13. Aha. 13, 12 dan 8, bugun eng trenddagi sizma deyman ha. Beldar beldar bolalar. Mana qoragacha. Qoragacha 49 million 49 million 4 tani mana shu qoragacha so'rab turishibdi. Qancha bo'lsa beramiz? Beramiz, 50 bersa beraveramiz. 50 bersa 1 million qolibdi, deyman, 800 50 200 mingdan har birtasidan. Zo'rsiz. Ola bak. Olamiz uni 60-70. To'ppa to'g'ri. Uni foydasi ham yo'q aka, sizga ham, bizga ham, ko'ruvchiga ham. Aniq narxni aytsangiz zo'r bo'ladi. 10 million dedik. 12 million. Bu qancha baho qo'ydingiz?
Kaç bak koydunuz? 13 de yaptık. Geliştirip veriyoruz. Hazır baba, sizin malınızı da çıkıyoruz. Bana bunları da çıkıyoruz. Kaç bir şey veriyoruz bana şimdi? Oluçlar gel. Aka oluçlar gel şu ömürde. Ha, özizem geçen gün koyu kaşa kuymazsan çıkıyoruz. Hey, maladet. Kökçü. Kök ömür. Aha, ötün gel. Hazır görüyoruz. Sotul geldi. Şu yap. Kallanga qator. Mana bu ho'kizimiz 12 millionga sotilibdi. Ko'rishingiz mumkin. Baraka. 18 mi? Bo'ldi mana. 11 million 8 akalarimiz sotdi. Ana endi Toyir boboga navbat keldi. Toyir bobo, o'zingiz zo'rmisiz? Ishlaringiz yaxshimi? Ho'kiz teparkan ehtiyot bo'lasiz. Qanchadan bo'layapti bular? O'z orqasidan ko'rsatamiz. 11 yarimdan bo'layapti ekan. Siz nima joyda o'zgartirdingiz? Bo'ladi bizga. Sher yaxshi-a? O'rta tarafda. Ha, yashang. Hozir orqasidan ko'rsataman bo'lardi. Kiraylik. Bo'ldi. Ha, maqtagan bilan foydasi yo'q, arzon qilib bermasangiz. Xo'p, mana. Qancha bo'ldi mana ular? 11 7 yil bo'layapti. Aha. 11 yarimdan so'rayapti, qora bir ekan uni. 11 700 dan. Xo'sh, qancha bo'lsa beramiz? 8 dan so'rayapti. Buni 11 700 dan bo'lsa olayapti. Mana qarang, qoradan mollar mana. Ha, jona. Parvodasiga o'tsin bularni. Mana mana arkasını ham ko'rsatamiz. Xo'shing arkasini bitta ko'rsak. To'r boboni molni arkasiga bir seri sir bormi deyman. Bu qancha? 11700 dan bo'lsa ham deyapman. Hammasini. Ha. Ey maladets. Bo'lsin 11700. Bozor ko'ramiz narxnomasini. Aka bu qancha bo'lib qoldi? 11 million so'm. Hali tish buzmagan o'kiz o'rtoqlar. Bozor sentr joyiga keldik, odam sal ko'p. Toyir boboni o'g'li garang-garang mol qidirib yuribdi. Ha, tushirdik. Mana u nechiga beradi? 12. 100 ming. Mana bu ikkita ho'kizam zo'r ho'kizchalar ekan. O'tavering aka, o'tavering. Ha, bosamiz qanday holat bo'lsa shunday holatda. Yaxshimisiz? Mudrashidim. Hola, aka. Yaxshimisiz? Hoppa. Aka qancha savdo bo'lyapti? Yaxshimisiz? 2 kalasi. Ha, narigi bilan. 11 milliondan mana 2 kalasi 22 million so'm savdo bo'lib turgan ekan. Ey, ehtiyot bo'ling aka. Ha, mitrajido. Qandaysiz? Deno ketaman deyaptimi? Ketaman deyap, qara. Qancha bo'lib qoldi? 23 million 800 ming so'rayapti. Aha. Bermayapti. 24 ming oldi. Voy jona. Zor zor aka. Mana shu ikkita ho'k. Aka qancha bo'lindi? 13 yarim. 13 yarim? Oldingmi? Zor zor. Barakasini bersin. Yemni bosib bering. 13 300 bo'ldi. Bo'ldi, barakasini bersin. 200 200 olgan odamni qo'yadi. 13 300 13 yarim deydi. Mana ikkalasi. Qatir qatir bo'ladi. Qatir qatir bo'ladi. Denov ketyapti. Ketsin, denov ketsin. Qancha bo'ldi kalasi? 18 200 so'ra. 9 million 400 dan ikkalasini so'rab turibdi. Aka, sotilishi qancha? 19 bo'lsa 10 deb mana aytib o'tirdim. 18 800. Aha. 18 800 bo'lsa 10 deyapman. Bu yer qancha so'rayapti? 91 dan. 91 dan. 18 million 200. Yaxshi mana. Bugun narx-navo sekin-asta o'ziga kelyapti. Zo'r zo'r aka, gap yo'q. Moldi yomoni yo'q. Bo'lsa hammasi zo'r. Bu ho'kizlar ichida g'unajin shvetlarni ko'rsatib o'tib ketamiz. Qochmagan. Qancha bo'ldi? 16,5 million. 16,5 million. Hali boqilmagan ham. Mol qilishga ham zo'r ekan. Hali 2 yosh bo'lmagan hali. Telefon nomer qo'yamizmi? Yo'q. Bozorda sotamizmi? Ha, bozorda. Aniqmi? Aniq. Bo'ldi. Savdoingizni bersin. Sekin-asta narxi yengilroqga tushib boramiz. 10 million 300 ming so'm mana shu akamiz sotayaptilar. Sotilishimiz qancha? 10,5mi? 11 dan qayriga o'tib beramiz. Nas bo'lsa, bozorning holatiga qaraman. 10 million 300. Bu ho'kizlarimiz qancha bo'lyapti? Olindimi? Narxi 9 millionga oldi, narxi. Aha. Bunisichi? 8 yarimga 9 yarim olingan mollar. Badani yaxshi, bo'ylari biri 15 dan baland, biri 10 santimetr.
Qaysi? O kichkinasi 6 million 800 ga olindi mana. 6 million 800 ga olindi. Normal. Bugun narx zo'r. Mol oluvchilarga barakasini bersin aka. Mana bu qizimizni ko'rsa. Aka qancha bo'lib qoldi bu? Aha. Egasi yo'q. Ha? Necha pul bo'lib qoldi? Buni 900 milliongacha so'ra. Aha. Qancha bo'lsa beramiz. Ha, 93 kedi. Aha. 300 ming qoldi orada. Orada 300 ming. Kelishib ketamiz mana. 9 million so'm savdosi, 9 million 300 oluvchilar so'rab ketgan. Aka, o'kis qancha qoldi olamiz? 11 million 200. Sotishimiz 11.5. Nasib bo'lsa. Tish buzmagan hali, yosh o'kis, ha? Uzoq hali. Ha, yoshiga bir oy bor yetishiga. 97. Bor million kami bormi yoki undan chiqadimi oluvchi? Oluvchi undan balandmi? Qancha ko'p bo'lsa yaxshi. Ha, endi u ko'p bo'lsa-ku yaxshi. Ey, yangi kanalimiz, yangisi qolmadi. Qancha bo'lyapti aka? Ola bay. Bo'ldi, hozir to'xtab turing, baraka qilmay turing. Qancha bo'lyapti aka savdolari? 17.5. Ikkalasi bir joyda. 17.5. 8 million 700, 8 million 500 dan savdolari bo'lib turibdi. Barakasini bersin aka, bosing. Savdo bo'layotgan joydan ko'rsatamiz. Qancha savdo bo'lyapti? Bemalol boqaveringlar. Shor ketdi, ha? Ishlar ketdi. Bormasa, lekin yetmadi. Oyna, bor uchun normal. Endan 182 82 bermaydi. Aka, hozir chegini o'tdim, kerak emas. Qancha savdo bo'lyapti? 8 million beraydi. Aha. 82 berdi, olib ketingiz. 200 ming orada pul qolyapti. 8 million. Yaxshilab kechqurdan avitdi. Ana, na. Bularni 100 ming so'm o'tdi. 9 million so'mdan bu. O'zingizga nasib. Men mana shu bachchan nomerini olsam, bankada 15 ga 20 ga ko'rganlar. Bergan. Qancha? 81 deb yo'q. 82 berganimdan 8 dan 100 bo'lamiz 81 deb beraman. Bosing barakani. Kambag'al bo'lib qolsangiz ham bosing barakani. Baraka topsin. Mana. 8 million 100 ga baraka bo'ldi mashhurimiz. Olgan odam moldan, sotgan puldan baraka topsin. Biz baraka tarafdorimiz. Bulari 9 milliondan bo'lyapti, kelaverasizlar. O'ynab kulib baraka bo'ladi. Aka qancha qoldi? Ha? Qancha qoldi? Chegi qolmadimi ish qilib? Chegi qolib ketyapti. 200 ming qoladi. 200 ming qoladi. Toza qirandan keyin bu. Aha. Qancha savdo bo'lyapti o'zi? Obuna bo'lmas. Aha. Bo'ldi. Aka qancha savdo bo'lyapti o'zi? 7 qilyapman, to'ttaz-a, bering deb. Qancha qoldi o'rtada? 200 ming. Yo'q, odam bo'ldi. Aka, endi maydan. Maydan. Bering aka. Xo'p. Xo'z bor baraka deb. Savdo bo'lyapti mana shu molimiz. Yetti million bir yuz. Sakkiz million uch yuz, ha? 8 million 300 savdo bo'lyapti mana shu o'kizimiz. Kichik o'kichalardan. Realni bo'layotgan savdosi. Aa, bu chobog'on nima deyapti? Bugun savdosi to'xtab qoldi. Qancha bo'lib qoldi? 11 bo'ldi. 10? Ha. Bir marta 100 ming. 10 million so'mga savdosi to'xtab qoldi. Bucha? 88 sotilishi qancha? 9 dan xayri bormi? 9 dan ozmas. Biz bo'lsa yetib kelibdi. Bu yoqda oluvchi kelsa bo'ldi. 9 milliondan xayriga ozmas o'tib beriladi. 8 million 300 lik molimizning savdosi avjiga ketyapti. Mana bo'yni uchun kachoklik uchun olyapti. Har doim qani bir marta. Nech pul qoldi? Nech pul qoldi? 8.5 berma dedim. Aha. 8 million 300 beray dedim. Qanday kamiga beray? Bo'lama? Endi bozor shundayda. Yarim soat oldin. Avkat bobo.
Mecun savdo qildi. Aha. Savdo qilding mana biz. Xo'p. Bar o'zbeklarga salom. Mana shuni men oldim o'zi. Hammasiga. Qancha berdingiz? Men Rossiyadan kelgan ekan, meni izlab. Aha. Nasib bo'lsa, navaqa ko'p o'zbeklar bor deyapti. Tanishlari bor, hammasi bo'lma, sizga salom ayt deyapti. Nasib bo'lsa o'sha borsinda bor. Hammasiga bizdan salom ayt. 500 ming so'm bonus qilib berish kerak bunoqa gaplarga. Ha, shunday. Mana maoshimni oldi 10 million deb, mana bu yerga 9 millionga berdik. Bo'lmaman dedi bir. 1 yoshar o'tkicha. Nasib bo'lsa boqsin, baraka topsin mana. Mana uka Rossiyadan kelgan. Sog'oman yursin. Nasib bo'lsa yaxshi bo'lib yana kelsin-da, shuna mollarini olsin. Ko'p mana. Bor baraka. Baraka shu barcha. Ana ke. Barakasini bersin. Ko'ring, mana ekoni. Buni yetib suryapti 8 yarim. Aha. Mana o'zini 7 million suryapti. 7 yarim bo'lsa oldi yapman buni mana. 7 million so'rashyapti. Ey yashang. Buni 7 million so'rashyapti. Barakasini bersin Shavkat bobo. Pullar kelyapti, pullar. Pullar kelar, pachka pachka. Bering marman. 14 million. Qancha bo'ldi dedik aka? 78. 78 savdosi bo'lib turibdi. 7 million 8 mana shu qizim 1.10 sm. Narxlar normal tashayapti aka. Qalaysiz? Tinchmi? Mana videoga tushiray akamiz deb. Qancha bo'lyapti? Akam Rossiyadan kelgan deyman. Oppoq bo'lib kelgan. Bir haftadan keyin bizdan bo'ladi. Mana. Hammaftalarga hammasiga salom. Abror, Orif, hammasiga qolganlarga, mutlularga. Ana, qolganlarga men keldim deydi. Men keldim shu yerga. Qolganlar qoldi. Nasiblar ham kelsin eson omon. Qancha bo'lyapti, jiyan? 8 millionga? 9 million deyapti. 9 million deyapti. Savdosi? Savdosi 15 yarim. 8 millionga 7.5 million savdosi bo'lib turibdi. Endi navbatimiz kichik o'kichalarga keldi. Kichik o'kichalarda bozorni center joydan ko'rsatamiz. Aka qancha bo'ldi? 52. Bermadik. Qancha bo'lsa 5.5. 5 million 200 berilmayapti. 5.5 bo'lsa baraka bo'ladi. Sut buzovcha. Endi ko'payadi buna o'kichalar. Aka bu kattaroq qancha bo'ldi? 65 million. 6 million 500 sotishimiz 67 mi? Xayriga o'tib beramiz, chiroyli qilib nasib bo'lsa. 65 savdosi bo'lib turibdi. Patzakas mana shunaqalardan so'raganlar uchun ko'rsatib o'tib ketyapmiz. Like, pay, gurs, tars bosib o'tib ketaverasizlar. Bu ikkalasi qancha qopti egizakchalar? Buni 58.5 ga, 58 ga berdik. Aha, berdingiz, baraka bo'ldi. 58 ga. 53 qilyapti, 52 qilyapti. 53 bo'lsa o dedi. Nasib bo'lsa. 5 million 200, 5 million 300 bo'lsa baraka bo'ladi. Bunisi 5 million 800 ga baraka bo'ldi. Akamiz, bobomiz sotyaptilar. Barakasini bersin, bosing. Savdo bo'lyapti. Hozir ko'ramiz. Yaxshi sekret bo'lib ketdi. Endi qaytaraman. Men qarz. Qancha savdo bo'lyapti? 63 so'rab turishdi. Qashqadaryodan akalarimiz kelishgan. Salomat bo'ling. Bozorda narxlar arzon, yaxshi bo'lyapti. Bozavoz kelaverasiz. Barakali bozor bo'lyapti. Xudo xolasa. Qanchaga olindi? Xo'p, mana buni o'zi ko'ramiz. Buni 7 bilan 200 qildim men Qashqadaryoda. Bermayaptimi? Ha. Zo'r dot bahosi bo'lib qopdi-ku, 7 million 200. Tirikchilikka olinyapti. Siz bo'layotgandan salgina sabr qilmadingiz-da. Qancha ketdi? 4 million 900 ga baraka bo'ldi. Kichik ko'kichamiz. Ozgina sabr qilganlarda baraka bo'lardi endi bunisi. Bunisi qancha bo'layapti? 50. Ye, davringiz keldi, bosa-bosa mana. Navbatga turing bolalar. Qancha bo'lsa beramiz bobomizga? 50 ketdim, yo'qdi 56 bo'lsa o'ngimiz oxir joy. 55. Yo, 56. Bobos qancha so'rayapti? 54 so'rayapti. 54. Men ham hali ham yaxshi so'rabman. 54 so'rab turishdi, 56 bo'lsa beriladi deyapti. Xo'sh, mana endi Qashqadaryo, Qiziriq hammasini ko'rsatib boramiz. Bular olingan mollar. Sotiladimi? Qancha baho qo'yapmiz? 6 yarimdan kam.
6 yarımdan kam var. Hayır götü bir lan. Kaçın kolda? 6 yarım bile. Rahman, biz yakışmıyız. Kudu geçiyor. Böyle hadi hastasın. Kaçın kolda? 6 yarım bile yaptı. Sağ olsun. Bir mi azı mı? Kaçın bize bir az? 7 lira. 7 lira hayır götü Simint aldı, narkı böptü gözü. Parodası mı karengi bu? Haa, parodası götüsün bunu. Bunu. Parodası şu bösüp, zor parodası karakı bu da. 7 milyon hayri götü berli adı, kuda olası. Dinçiz, kaç yapı oldu bu? 10'a bola mı? Baraka böldü ha? Ey, yaşayan ana sigirdi, zörüden olup durakamız. 16 milyon 600 ge. Bor mu önte sütü? 6 litr. Yetadi aka, bitta ro'zg'orni obod qilib yana do'konga sotasiz, lishni sira. Javob. Yaxshimi sekin? Bolasi mana. Ko'kscha. Sigir ona bola sotildi. Zo'r barakasini bersin. Sotdi hozir. Yashang. Aka qancha qoldi ko'kscha? 10 qoldi. Qancha qoldi? 15 lira. Mana bu 7.5 7.5 plus yo 8 ga 7 15 million ikkalasi so'rab turibdi. Hozirgi 7 million kam bor degan ho'kizcha mana shuni yarmidan keladi. Undan ko'ra mana kattasini olsangiz 1000 marta shuqlar. Xudo xolasa bahorni boshi bilan bu mollarni boqishga tashlayversa bo'ladi. Endi gapirasiz, gapirmasangiz ham iloji yo'q. Qanday bo'lyapsiz? Qancha bo'lib qoldi? İkalası 16.5 milyon berilmeyapti. Orqalardan ko'rsatamiz o qizlarni. 8 milyon 250 mingdan savdo bo'lib turibdi. Biri 10 santimetrdan balandroq qizchalar. Buni qancha bo'lyapti? Savdo qancha bo'lyapti? Hozir. Sakkiz milyon so'm so'rab turibdi. Qancha baraka bo'ldimi? 8.5 savdosi. 8.5 savdosi bo'lib turibdi. Mana shu kichamizda. Qancha? Dostonjon aka, salom. Zo'r bilyapti. 11 bilan sotdik, hozir sotamiz. Barcha musofirdan bizni kuzatib turgan do'stlarimizga, mana shu yerda yurgan qari qarindosh, tanish bilishlar nomidan alangalik salomlarni yetkazib qo'yamiz. Xudo xolasa ishni bosa-bos uraverasizlar. Mollar narxi tushyapti. Qorli, yomg'irli kunlarda ehtiyot bo'lib ishni ko'raverasizlar. Pul topiladi, sog'lik topilmaydi o'rtoqlar. Mana shu sog'likda ehtiyot qilasizlar. Obunachilarimiz so'rashyapti. 7.5 million mol egasi aytyapti, 7 million 100 oluvchilar aytyapti. Umid aka, mana shu narxini tutqazib bering deyaptilar, lekin 400 ming so'm ko'p narsa o'rtoqlar. Menga foyda berin. Savdo bo'laversin, yana kelamiz. Soch Sharif aytganday, biz yana qaytamiz. Aka, qanchaga olindi? 92. 92 barakasini bersin. Ketdi. Mana akalarimiz bozorda yuribdilar. Toyir boboni o'g'li, qancha bo'lib qoldi? 10 million. 10 milyon so'm so'rab turishdi, biri 15 dan baland. Umid qayer qilyapti? Qiziriq Arab qishlog'ida o'kizlarni bitta ko'rsatib o'tib ketaylik. Qanchadan savdo bo'lyapti? Shular haqida ma'lumot beramiz. Ungacha assalomu alaykum. Qancha bo'lib qoldi aka? 8 millionga bermadingiz. Ish qolib. Ey, brata, zo'r. Hamma nima deydi? Muxlislarga salom. Podpischilarga assalomu alaykum. Bu do'stim bo'ladi. Nasib bo'lsa, bozorda endi ko'taramiz deyapmiz, jim tushsa. To'g'rimi aka? Nasib bo'lsa tushadi endi. Jim tushganda dom mahsulotlari ancha pishdi-ku. Ko'mir qandi? Yoptingmi yo'qmi? Ana bozor ishlashgan. Zo'r, zo'r aka. Ha, xudo xolasi. Ha, nasi bir aylanib keling. Bir maza qilasiz. Platinaga borib kelganday bo'ladi. Bepul aka. Meni hisob yo'q. Hali bir 6 oy. Ha, euro emas. Olyapsiz, olyapsiz. Ko'rin qildiryapsiz. Qancha bo'lyapti? Savdosi 7.5 bo'ldi aka. Aha. Qancha deyapsiz? 9 aytdim aka. 9 kami bor 7.5 so'rab turishibdi mana.
Devam etmiş şu geçişte. Kaç yap kolda ki? 7.5 deyip ya. Aha. 7 geçe saldırmış. Kesim uzun roh hökiz eken ayağları. Bakat yine. Kök rengdeki hökizler özü anca böldü. Körme genelde bozorda kemeyi bor yaptı. O sengiz yukol midyen bu molla. 7.5 böyle yaptı saldırsa. Yine köremiz saldırsa. Dağılasa geliştirip verirler. Ha bu Alişer ekemin molları haliyem turuptu ki. Kaçan eti sotularken bu çabuk. Yeah. Umid Rashidov. Islom akamizning mollarini ko'rsatib o'tib ketamiz o'rtoqlar. Va qalay, va alaykum assalom. Gar saloming bo'lmasa, ikki hamlab bir yutardim debdi. Ertakdagi bo'ri quyonchaga qarab deydi-ku. Qanchadan bo'lyapti bular? Nechta qaysi hammasi? Bo'ldi. Qancha? 88. Egalarga o'xshagan parodalimi? E sen ham menga o'xshaysan parodan yo'q. Ha, bu mu? Ha, bu beladı. Ha, hazır albatta. Babur aka, kança buldu bana ola? Aka, 7.5'dan buldu, ne kadar satıldı. Kança ge satıldı? 2 kadar satıldı. 8'den gitti bana 2'den. 8 milyondan 16 milyon ge. O gen adam ge barakasını versin bana. Dene o gen mi? Tırıkçılık. Barakasını versin aka. Akalarım 150 kilometre yol basıp gidiyor. Valla bozorumuzda tepeden yana körsatıp ötketemiz. Bozor center'dan labonun üstünden turup sizlerge körsatı yapar. Saatimiz böldü, neçi böldü? Köremiz anlık saatte. Önden, ön üçte bitti. Bozorda halatı bana şu. Savda yok. Naklar anca pas egen. Mollar kam kirgen, lekin kam satılgen. Valla butonun soğun sigirler endi sıkatı gerekli için satıladı, ilacı yok. Bana butonun küçük ökücüler. Bakma kızlar, soğun sigir, hunacınlar, menajine kız. Bakma sigirler, hunacınlar, menajine sigir tülüp durdu. Ötken hafta satılıyordu, bu hafta yok. Mollarızda eğer bozorda satılmaya koyan bölseniz, Telegram grupamız var, Umid Rashidov de bir yazarsız. Telegram grupamız orkalı, reklam akılıp uydan durup satışınız mümkün. Ken, yana bir tanesi var. Umid Aka, dumu üzülgen sigir kayırdı ki, kayırda siyomke kılınken de kızık etkenler için aytib o'tib ketaman. Qiziriqda bozorda şu hafta olingan ekan. Hozir şu video tashlab bergan akamiz topdim. Umid deyaptilar, qiziriqda o'zida bir opaga sotgan ekan. Endi sotuvchilar sotgan bo'lsa kerak. Shunday holatda sigirlar sotilyapti, ehtiyot bo'lasizlar.